O'char ovozingni. Qaysi maktabdan keldilaring? Qani kuratoring, saflan. Voenkomatmi katta xolaga uyga kelmagansanlar, to'g'ri turlaring. Kirasanlar hozir. Yechinmaysanmi sen? Ustoz nima bir kun oldin yetib qo'ymadilar? Tayyorgarchilik qilib kelardik-ku. Yechaver, menda ham shu ahvol. Ey, temirliknikini shalaq deb soladi. Yo'q, e. Men ikkinchi marta kelyapman, bilaman. Ja, unchalik emasdir. Qo'lingga soladi, tirnog'ingni olmagan bo'lsang. Dovdir, nimani o'ylayapsan, ha? Shunaqa yoqmayapti mana shu patsalar bilan birga o'tish. Hozir kiraman-da, nigodi urdirib chiqib ketaman. Sen yechmaysan. Propiskangiz o'zgarmaganmi? Chiqmayapti-yu deyliz. Nimaga chiqmaydi? Opa topinglar, man bir yillik harakat qilyapman-da. E, nima bu? Ha, ichinde yo'qmi? Tirjayma, yech. Yalang'och o'tasan. Anqaymalarni to'g'ri tur. Yech. Ha, yech, bolam tengisan-ku. O'giril. Ay, o'giril dedim senga. Qulog'ingni pardasi shiram bor deyishdi. Borib ablasini yotib davolanib keldim. Yo. Nega? Mana yaxshi ko'rinmayapti nima u? Olma rasmimi? O, P, R. Hamma harf ko'ryapman. Hali oynasini taqqanim yo'q-u. Bir yillik armiyaga ketasan, Godin. Yo, men nigodiyman, aka, sizni ham ko'rmayapman, ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Godin. Keyin plastik stoping bor deyishdi. Yana ablasiniga bordim. Bir ikki stoping bo'ladi deb aytdi. Chiqmayaptimi opa? Uyda nimaga deraza bo'ladi? Menga qarang, opa, 20 ta bir bitta savol beryapsiz, joningizga tegmadimi? Ha? Samolyot nimaga osmonda uchadi? Отклонение. Qanaqa отклонение? Psix. Qanaqa psix nima deyapsiz? Agressiya ko'ryapman. Opa. Davolasa bo'ladi, hechqisi yo'q. Следующий. Voy. Opa, bu sizga. Voy, Miko-ku. Qovunligi bu olchaligi. Shularni ichib, delam topib qo'yarsiz. Voy, xo'p bo'ladi. Faqat iltimos sras telefon qiling. Bu yil ham qolib ketmay armiyadan. Xo'p, Hop. xo'p. Mikko uncha-muncha ishlarni hal qilib oladi. Shikoyat, toshmalaring yo'qmi? Qo'ling ko'tar. Ko'tar tepaga. Bolaman, shunga yalvasami jipirqdek bo'lib turib. Qani ishtonni yech. To'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, boshqa Hey, artist o'chir. Selektorga kirishim kerak. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suvni sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qiyo o'zi nima shug'ul ekan? Davlat ishda ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. boshqa budirib, o'yna kuyov o'yna. Bitta turqingizni ko'ray. Abdiz deding. Xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman, bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi dejurствani kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona duo qiling. Eh, onam deb o'ylabman sizni. Dada duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlat ishida indamang. Yo'ling bexatar. Ey xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-chi aka. Ay, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ya, Ohangaronga. Ohangaronga, Ohangaronga. Uylanmas ekan, andan ya. Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman Davlat Nazarbekov. Hozir boraman, hozir boraman. Xo'p. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta, Mobiuz edi. Yangi orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga 1 yil bo'ldi. Yangilik yo'qmi? Yangilik qayerdan bo'ladi? Mana gargaminingiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Qo'llaringdan sharbat icharman. Onangning qizimmi? O'z bilan onasini emdiraman. Taksimi aka, narigi mahallagacha tashlab qo'ying bizani. O'tiringlar. Kim bu? Kim kerak, boboy? Qizim bo'la. Bu siz yigitingiz, ha? Yo'q, yo'q, просто tanishim. Tushunarli. Bo'lmasa ketdik Makkapoyaniki. Nima qilamiz Makkapoyda? U yoqda odam o'zi hech kim bilmaydi-da. Shuning uchun shu joyga boramiz hozir. O'g'lim, nima ish qilasiz siz? Qaynotam pulga yashayman. Qaynotangiz xabari bormi bu narsalardan? Bo'lsa kerak, men qayerdan bilaman, men bundan so'rang. Orzungiz bormi bu hayotda bironta? O'limizdan oldin endi bir so'rayapman-da. Orzuyim qaynotam mana shunday qilib o'tirish yelkasi. Orzuyingizga yetishdingiz, bacham. Orzuyingizga yetishdingiz. Tushunmadim. Yo'q, yo'q, hozir tushuntiraman. Makkapoyga boraylik hozir. Bo'tga nimaga keldik, boboy? Hech kim ko'rmaydi-da bu yerda, shuning uchun keldik bu yerga. Za shu o'zidan ketyapsiz, boboy. Mana shu kishi mani dadam. Endi yetib bordimi? Asalim? Uygacha tashlamaysiz. Ha, patsan, nima bo'lyapti senga? Haqqa oyoq qo'ymoqchi eding. Hazillashdim-da. Ana bu nuqta aka, nuqta aka.